Hammamiz yaxshi bilamiz, bir kunda 5 mahal namozni o'qimoqlik qat'iy farz. Kimlarga farz? Balog'atga yetgan, mu'min musulmon, aqlli, xushli, har qanday yigit va qizlarga farz. Jismonan sog'lom ekanligi e'tiborga olinmaydi. Jismonan bemor bo'lsa ham, hattoki ko'rpa to'shagiga mixlanib qolgan bo'lsa ham, boshi qimirlaydigan darajada imkoniyati bor ekan, namoz uning uchun farz. Tamom. Balog'atga yetgan soatidan boshlab qaysi namoz vaqtida balog'atga yetsa, o'sha namoz uning zimmasiga farzga aylanadi. Shuning uchun biz nima qilamiz? Odatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shartlariga muvofiq hanuz farzandlarimiz balog'atga yetmasdan avval namozga ularni ko'niktirib yuboramiz. Toki farz bo'lgan daqiqasida u allaqachon 5-6 yildan beri kamida namozda davom etib kelayotgan farzandga aylanib qolsin. Hozir farz bo'ldi desa, nima qilaman endi deb gangib qolmasin. Dovdirab qolmasligi uchun hadis sharifga muvofiq ertaroq yillar davomida ularni kelajakda zimmasiga farz bo'lishi kerak bo'lgan namozga tayyorlab boramiz. Bu juda ham yaxshi bir holat. Qat'iy farz ekanligi bir emas, bir necha oyati karimalarda zikr qilingan, jumladan a'udhu billahi minash shaytonir rojim va aqimus solata va atuz zakata va ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu indalloh innalloha bima ta'maluna basir. Ya'ni namozni barkamol o'qingiz va zakotni beringiz, o'zingiz uchun nimaniki yaxshilik qilgan bo'lsangiz, uni, ya'ni albatta savobini Allohning huzurida topajaksiz. Albatta Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir, deydi Baqara surasida. Bundan tashqari ko'plab oyati karimalarda aynan Alloh taolo namoz bilan zakotni bir joyda zikr qilgan. Ya'ni badani, jismoniy ibodatimizning eng ulug'i namoz bo'lsa, moliyaviy ibodatimiz farz bo'lgan bu zakot. Ikkalasi birga bo'ladigan bo'lsa, ayni muddao bo'ladi, bir-birini qo'llab-quvvatlab turadi. Banda ham jismonan, ham moliyaviy tarafdan Allohga o'zini banda ekanligini izhor qilishga tayyor bo'ladi va buni namunasini mana shu ibodatlarda namoyon qiladi. Mana shu oyati karimalarga muvofiq 5 mahal namozi farz bo'lishini hech kim inkor eta olmaydi. Mabodo kimdir inkor etadigan bo'lsa, iymonidan ayriladi. Unda insonni mu'minman, musulmonman deb da'vo qilishida zarracha ma'no mazmun qolmaydi. Ammo kimdir inkor etmagan holatda bu namozlarni qoim qilmasa, fosiq, fojir, gunohkor, osiy bandaga aylanadi. Mu'min, lekin osiy mu'min. Mu'min, lekin fojir mu'min. Mu'min, lekin fosiq mu'min bo'ladi. Iymonidan ayrilmaydi namozni inkor etmaganligi uchun, ammo katta gunohni, ya'ni gunohi kabirani sodir etib yurgan gunohkor mu'minga aylanadi. Shuning uchun bir kunda 5 mahal namozni o'qimayotganlar ko'zini ochsinlar. Har kuni Alloh taologa kamida 5 marta isyon qilayotgan banda Allohdan nimani kutishi mumkin? Tasavvur qiling, agar ota-onangizga bir kunda 5 marta emas, har kuni 1 marta, 2 martadan isyon qilib ota-onangizga gap qaytarsangiz, itoat etmasangiz, sarkashlik qilsangiz, ota-onangizni oldi gerdayib tursangiz, manmanlik qilib va hokazo, ota-onangizga yoqasizmi? Qachongacha ota-onangiz sizni qo'llab-quvvatlaydi? Qachongacha balom deb mehr shafqat ko'rsatadi? Va albatta buni chegarasi bor. Allohning shafqatining chegarasi yo'q. Allohning mag'firatining, afvining chegarasi yo'q, to'g'ri. Lekin Allohning g'azabi ham bor. Allohning rahm shafqatini muqobarasida Allohning qahri ham bor. Mag'firatini, rahmatini, shafqatini, afvini zikr qilish bilan birgalikda azobim ham shiddatli deb ko'pincha oyati karimalarda ogohlantiradi. Biz Allohning rahmati, mag'firati, afvi va hokazosiga suyanib qolib, Allohning qahhor ekanligini, Allohning shiddatli azob sohibi ekanligini ham unutib qo'ymasligimiz kerak. Ya'ni beparvolikka beriladigan bo'lsak, Allohni o'zi asrasin, kun o'tib bir kun ana shu g'azabiga, Allohning qahriga mubtalo bo'lib qolishi xavfimiz bor. Shuning uchun azizlar, biz o'zimizga ravo ko'rgan yaxshilik, ya'ni bir kunda eng kamida 5 mahal Alloh bilan suhbatlashish, muloqotga kirishish ibodati bo'lmish mu'minning me'roji namozni barcha mu'min va musulmonlarga ravo ko'ramiz. Va boshqa din vakillarini ham hidoyat topib, shor peshonasi sajdaga bormoqligini Allohdan iltijolar qilib so'raymiz. Toki yer yuzida birorta kofir qolmasin.
yeryüzüde birorta ibodatsiz odam qolmasin. Yeryüzüde birorta sajdaning lazzatini, rohatini, halovatini topmagan odam qolmasin. Hamma jannatga tushsin deymiz. Koshki birorta inson jahannamga tushmasa, shayton dod deb qolsa, nafslar itoat ettirilsa, bo'yinsindirilsa, jilovlansa, shahvatlar jilovlansa, qo'lga olinilsa, shayton dod desa, Rahmon esa o'sha bandalarini sevsa, o'zining rahmatiga loyiq ko'rsa, fazli bilan hisob-kitob qurib jannatiga daxil qilsa deymiz. Biz mo'min musulmonlarning niyatimiz shu. Va mana shu niyat uchun boshqalarni ham o'zimizga o'xshash ibodatli bo'lishga chorlaymiz. Alloh taolo aytayapti, nimaki yaxshilik qiladigan bo'lsangiz, Allohning huzurida topajaksiz. O'sha yaxshiliklarning eng kattasi shu oyati karimada zikr qilinganidek, namoz va zakot. Ya'ni ikki farz bo'lgan, qat'iy farz bo'lgan ibodat. Eng katta yaxshiliklar shu. Va bulardan tashqari nimaki yaxshilik bo'lsa, zarracha yaxshilik bo'lsa, ko'zga ilg'anmaydigan darajada kichik yaxshilik bo'lsa ham Allohning huzuridan baribir topamiz. Alloh taolo hech qachon bandalarini eng kichik mayda yaxshiliklarini ham zoyi qilmaydi. Bekorga yo'q qilib yubormaydi, balki o'shani ham iloji bo'lsa ko'pgina gunohlarimizga kafforat bo'lishini ta'min etadi va fazli barakoti bilan uni o'stirib, undirib, tarbiyalab Uhud tog'i misolidagi katta savoblarga aylantirib turadi. Toki biz qiyomatga hisob-kitob maydoniga borgunimizgacha. Shuning uchun yaxshiliklarni kichik sanamaylik. Xuddi gunohlarni ham kichik sanamaganimiz kabi, zarracha gunohni ham katta gunoh hisoblaydik, shunda undan tiyilamiz. Va zarracha yaxshi ishni ham katta yaxshilik deb hisoblaylik, shunda unga qiziqamiz va rag'batimiz oshib boradi.